Rossiya bo'yicha eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa abusaxiy.ru saytida tanishishingiz mumkin. Assalomu alaykum, Abu Saxiydan Bilal Muhammad. Bunday mavzu bilan chiqishimga asos bor. Bugunning o'zida menga 20 dan oshiq yurtdoshlarimiz murojaat qilishdi. Sabab ularning telefonlariga kelgan SMS. Bu SMSni ochishgan afsuski u virus bo'lgan. Aqllik virus. Bu virusning birinchi qiladigan ishi nastroykani qulflaydi. Ya'ni siz telefoningizni nastroykasiga kira olmaysiz. Bu degani telefoningizni zibros qila olmaysiz degani. Va SMSni qulflaydi. Siz u jo'natayotgan SMSlarni ko'ra olmaysiz. Sabab sizning barcha kontaktingizdagi tanishlaringizga sizning nomingizdan virusli SMS jo'natadi. Va bir daqiqa ichida telefoningizni qo'lga oladi. Keyin birinchi qiladigan ishi Sberbank ilovangizdan pul yechishni boshlaydi. Kiwi kashlok, shunga o'xshash elektronik kashloklardan. Ha, bugungi menga murojaat qilgan yurtdoshlarimizning ko'plarini telefonlariga o'rnatilgan Sberbank ilovasi orqali pul yechib olgan. Va telefonlardan ham. Va yana telefonlari nastroykasiga ham kira olmayotgani, SMS ochmayotgani haqida bildirishgan. SMS-ki kirin de SMS-ki. Kanat teparatı. SMS-ki. SMS-ki hem kırganlara falan. Oktu basız rüçket falan. Kanat SMS-ki kirin de kimki jalbayan bulamayız. Okey. SMS uch jo'natamiz. Menda nastroykasi ketdi. Sizga o'g'ri qaysi SMS kelgan? Menga SMS kelmagan. Men WhatsApp'dan kelganda sizga to'g'ri. WhatsApp'dan bilmayman, tushunmadim-da. Kompaniya pul qo'yish kerak. Yechmayaptimi biz Sberbank'dan? 2400 so'm yechilib ketdi. 2400 so'm yechib oldi, o'zi. Vay. Kunda 500 ming. Ayra mayda-maydalab tashlaydi. Okay, o'shanga sim kartadan Я уже аз пул ячып алдым картада пулды. Сиз ячып алдыңызбы? Уже аз башка тилден нима кыламан? Шуна кылган экен. Доллар бу видео чыгарама. Кирмейаптымы? Чыкканым. Өзү берман ки кирмейди, жок. Кирмейаптымы? Кирмей. Чик кетип барады, короче, анан да кол болуп. Көрдүңүз бе? Ооба. Кетип калары. Көрөсүңбү? Эмеске кирип болмайды, настройка кирип зброс кылып болмайды. Жок. Болмайды настройка. Шуна кылган. Eshitganingiz va ko'rganingizdek, bu aqlli virus sizning telefoningizga mabodo SMS orqali yoki WhatsApp, Telegram, Odnoklassnik shunga o'xshash sotsialni tarmoqlar orqali kelsa, demak, uni bosib yurmang. Qanday ko'rinishda deysizmi? Marhamat. Eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa abusaxiy.ru saytida tanishishingiz mumkin. Rossiyaning barcha shaharlariga esa pochta orqali dastavtga qilib beriladi. Agar siz bu silkani bossangiz nima bo'ladi? Avtomatik tarzda nastroykani egallaydi va SMSni ham. Demak, siz uni o'chirib tashlay olmaysiz. Nima uchun SMSni ham deyotgan bo'lsangiz, u sizning kontaktingizdagi har bir insonni telefoniga sizning nomingizdan virusli SMS jo'natadi. Va siz sabablik sizning do'stlaringiz ham aziyat chekishadi. Demak, bunday SMSni ko'rdingizmi? Darrov o'chirib tashlang. Bunday mashinalarni boshqacha xilalari ham bo'ladi. Masalan, sizga qo'ng'iroq qilib tabriklaymiz, Sberbank 10 ming rubl bonus beradi sizga. Yoki Beeline kompaniyasi sizga 5 ming rubllik bonus berishini xohlaysizmi desa, qo'rqmasdan pashol. Ular sizni kartangizni, nomerini so'rashadi.
kartangizning nomerini aytdingiz, tamom. Ha, aziz vatandoshlar, soddalik qilib qo'ymanglar. Bunday nayranglardan sizlarni ogohlantirishni o'z burchim deb bildim. Bizni kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Sizlar bilan Abu Saxiydan Bilol Muhammad. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Abu Saxiyda ko'rishguncha salomat bo'ling. Ish izlab yuribsizmi? Unda sizga ajoyib yangiligimiz bor. Agar siz Sankt-Peterburg shahrida bo'lsangiz, Abu Saxiy sizga bir nechta xizmatlarini taklif qiladi. Sankt-Peterburgda ishga rasmiy joylashtirish, ishga kirish uchun kerakli hujjatlarni rasmiylashtirish, sug'urta, ya'ni strahovka, migratsion kartasini ketidan Qozog'iston chegarasiga borib kelish xizmati. Bunda barcha avtomobillar yo'lovchi tashish litsenziyasiga ega. Yo'lda YPX xodimlari tomonidan hech qanday muammo bo'lmasligiga kafolat beramiz. To'liq ma'lumotlarga Abu Saxiyning rasmiy saytidan yoki Play Marketdagi mobil ilovasidan ega bo'lishingiz mumkin. Manzil va bog'lanish uchun telefon raqamlarini ekraningizda ko'rib turibsiz va yana video ostidan ham topishingiz mumkin.